Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. İnsan cemiyette yaşar iken umur devamında türlü bilim ve könikmelerge ige bölede. Bu ilim ve könikmeler yakşı ya ki yaman, faydalı ya ki zararlı bölüşligi mümkün. Dinimiz bizni özümüzge ve cemiyetge, dünya ve ahiretge faydası tegedigen ilim olishga targ'ib qiladi. İlim moddi yoki manevi narsalarni qanday bo'lsa shundayligicha idrok etishdir. U nafslarning hayot ozuqasi, aqlning nuridir. İlim olishga targ'ib ma'nosi bir qancha oyati karima va hadisi shariflarda o'z aksini topgan. İlim sohiblari iymon keltirganlar ichida xos bir maqom va darajalarga ko'tarilishligi haqida Qur'oni azimu shanda Alloh haq subhanahu va taolo shunday marhamat qiladi. Astaizu billah yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat vallohu bima ta'maluna khabir. Sadaqallohu alazim. Ya'ni Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni ya'ni baland daraja martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardor. Alloh taolo Mujodala surasining 11-oyatida nozil qilgan mana shu oyati karimadan ilm sohiblarini maqomlarini oliyligini tushunib olsa bo'ladi. Oyati karimada zikr qilingan darajalar haqida mufassirlar ikki xil so'z aytadilar. Birinchisi dunyodagi martaba va sharaf. Ikkinchi so'z bu darajalar oxiratda bo'ladi. Oyat haqida har ikki so'zni jamlansa yanada go'zal bir ma'no bo'ladi. Zero ilm ikki dunyo saodatiga yetaklaydi. Quyidagi oyati karimada esa Alloh taolo adolat bilan guvohlik berishda ilm egalari o'zi va farishtalar qatorida zikr qiladi. Bu ilm ahliga berilgan katta bahodir. Yani Alloh taolo Alloh adolatda barqaror turib shunday guvohlik berdi. Allohdan o'zga iloh yo'q. Farishtalar va ilm egalari ham albatta undan o'zga iloh yo'q. U aziz va hakim zotdir. Oli Imron surasi 18-oyat. Alloh taolo payg'ambarimiz alayhi salatu va salomga ilmdan boshqa biror narsani ziyoda bo'lishini so'rang demadi. Faqat ilm haqida shunday deyilgan. Mana shundan ham ilmning boshqa ne'matlardan ustunligini anglab olish mumkin. Alloh taolo Toha surasining 11-oyatida shunday marhamat qiladi. Haqqoniy podshoh bo'lmuş Alloh oliy zotdir. Ey Muhammad, sizga vahiy tugamay turib qiroat qilishga shoshmang va ayting, ey Robbim, menga ilmni ziyoda et. Haqiqiy ma'noda Alloh taolodan qo'rqish sifati paydo bo'lishi uchun kishida ilm ma'rifat bo'lishligi lozimdir. Alloh taolo boshqa bir oyatda marhamat qilib aytgan: "Innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama, innalloha azizun g'afur." Bandalari orasida Allohdan ulamolargina qo'rqarlar. Haqiqatan Alloh qudratli va mag'firatli zotdir. Fotir surasi 28-oyatda mana shunday go'zal oyatni Alloh zikr qilgan. İnsan Alloh taolaning zoti va sifatlari, qudrat va hikmatlarini qancha ko'p bilsa, shuncha ko'p undan qo'rqadi. Ya'niki Allohdan ko'p qo'rqadi. Olim zotlar Alloh taolaning sifatlari bilan taniydilar va uni ulug'laydilar. Kimning Alloh taolo haqida bilimi bo'lmasa, uning azobidan xotirjam bo'lib qoladi. Allohning azobidan xotirjam bo'lish esa bandani kufrga olib boradi. Alloh taolo xohish irodasi bilan Qur'oni Karimning birinchi vahiy bo'lgan oyati ham o'qing deb boshlangan. Barchamiz bilamiz, birinchi nozil bo'lgan vahiy farishta kelib payg'ambar alayhi salot va salomga Iqro bismi robbikallazi xalaq xalaqal insana min alaq iqro va robbukal akramullazi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Sadaqallohu alazim. Oqing, ey Muhammad, butun borliqni yaratgan zot bo'lmuş Robbingizning ismi bilan oqing. U insonni laxta qondan yaratdi. Oqing, Robbingiz esa karamlidir.
O insonga qalam bilan o'rgatdi. U insonga bilmagan narsalarni bildirdi. Birinchi nozil bo'lgan oyatlardan Alaq surasining 1-5 oyatlari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam olamlarning peshvosi edilar. Zero u zotga Qur'on va yana Qur'on mislicha ilm berildi. Qur'oni Karim va hadis sharif barcha ilmlarning mustahkam asosidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ummatlarini turli uslublarda bilim ma'rifatga chorlaydilar, qiziqtiradilar. Din ilmlarida bilimdon bo'lish bandaga Alloh taolo yaxshilikni xohlagani deb tushuntiradilar. Muaviya radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Muttafaqun alayh. İmam Buxoriy va İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam aytayaptilar: "Kimga Alloh yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi" deb marhamat qildilar. Payg'ambarimiz Ali radhiyallohu anhuga bir odamni hidoyatga boshlash katta baxt ekanligini uqtiradilar va aytadilar: "Allohga qasamki, Alloh siz tufayli bir kishini hidoyat qilishi qizil tuyalarga ega bo'lishingizdan yaxshiroqdir" deb marhamat qilganlar. Albatta, insonlarni to'g'ri yo'lga yo'llash ilm bilan amalga oshadi. Ilmsizlik bilan dinga targ'ib qilmoqchi bo'lganlar esa to'g'ri yo'lda yurganlarni adashtiradi va turli ixtiloflar keltirib chiqaradi. Inson vafotidan keyin ham uning amal daftariga xuddi tirikligidek savoblar yozilib turishligiga sabab bo'ladigan 3 amal bor. Shulardan biri kishi o'zidan keyin qoldirgan foydali ilmidir. Payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamni hadislarida marhamat qilib aytganlar: "Banda vafot etsa, uning amallari kesiladi. Ya'ni to'xtaydi amallar, lekin 3 narsadan savob to'xtamay kelib turadi. Yurib turuvchi sadaqa dedilar. Sadaqa ijoriya dedilar. Kelib turadigan sadaqa. Foydali ilm yoki uning haqqiga duo qilib turuvchi farzand." Demak, ilm o'rganish, uni boshqalarga o'rgatish, xalqqa foydasi tegadigan kitoblar yozish insonni vafotidan keyin ham xuddi tiriklar kabi savob olishga sabab bo'ladi. Ilm yo'lida pok niyat va ixlos bilan harakat qilish bandaga jannat yo'lini oson qiladi. Hadis sharifda shunday marhamat qilgan: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallohu lahu tariqan ilal janna." İmam Muslim rivoyat qilgan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambarimizdan rivoyat qilib aytadilar: "Kim ilm izlab yo'lga chiqsa, Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi." Musulmon kishi har kuni dini va o'z sohasini o'rganishi uchun vaqt ajratishi, tushunmagan joyini ustozlar va imom domlalardan, ahli ilmlardan so'rab bilib olishi zarur. Dunyoda ilm fan shiddat bilan rivojlanmoqda. Har kuni kashfiyotlar qilinmoqda. Lekin shu kashfiyotlarning qancha qismi musulmonlar hissasiga to'g'ri kelmoqda. Afsus, bu nisbat juda kam bo'lib, bizni ogohlikka, ilm fan bilan jiddiyroq shug'ullanishga undaydi. Tarixda musulmon olimlari dunyo xalqlariga ko'plab kashfiyotlarni taqdim etganlar. Bizning burchimiz din va dunyo bilimlarini barobar rivojlantirib, ajdodlarimiz yo'lini davom ettirish va bilimda dunyo xalqlariga peshqadam bo'lishdir. Zero bu maqsadlarni amalga oshirishda biz uchun ajdodlar qo'ygan poydevor va namuna mavjud. Payg'ambarimiz ijtimoiy tarmoqlardan, yoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlardan foydalanib bilimlarini oshirmoqchi bo'lishsa, rasmiy saytlarga murojaat qilishsin. Rasmiy kanallarimizga a'zo bo'lishsin. Ijtimoiy tarmoqlarda g'arazli maqsadlar bilan faoliyat olib borayotgan sayt, kanal, shaxslar juda ko'payib ketgan hozirgi kunda. Ularning na manzili, na shaxsi, na ustozi, na mazhabi ma'lum. Ular jamiyatimiz, yoshlarimiz tarbiyasiga katta tahdid ular. Bu tahdidlar firqalanish, dinda g'uluga ketish va mazhabsizlik urug'larini sochishdir. Alloh taolo barchamizni to'g'ri yo'lda sobit qadam qilsin. Ilmimizni ziyoda qilsin. Yoshlarimizdan yana ahli ilmlar, Imom Buxoriy, Imom Termiziylar, Abu Ali ibn Sinolardek katta-katta olimlar yetishib chiqishligini Robbim nasib aylasin. Alloh barchalarimizni
manfaatli ilimler bilan barchalarimizni siylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.